Hozir bu siznikimi shunda, aka? Maniki emas, man mana shu дом ni turaman. Maniki mana shu yer. Joy maniki, bizni fuqarolarniki, mana shu yerda yashaydiganlarniki Mana bu. Men mana дом da yashayman. Xo'p, sani дом ing o'sha yer, san дом ing oldiga Bet, qo'ygan. Akajon, ko'cha. Ha, Bitta xo'p. gapni eshitingmi? Ha, xo'p. Ko'cha, Ha? betga siz birinchi San nima kelsangiz kameraga qo'yasiz. olyapsan hozir? Men birinchi kelsam, men birinchi qo'yaman. Yo'q, qo'ymaysan, uka. Qo'ymaysan. Bo'ldi, shet sizniki, a? Ha, maniki shu. Ha, bo'ldi. Mana ko'cha. Mana shu uyda yashayman. Ha, дом ingni oldiga qo'yasan. Bu mana bu дом da yashaydiganlarniki. Qayerga borsang bor. Mana bu дом da yashaydiganlarniki bu. Xo'p, Shuning aka, uchun bet ko'cha. ko'cha. Eshiting. Ha, Siz ko'cha. birinchi kelsangiz, siz birinchi qo'yasiz. Boshqa birov birinchi kelsa, o'sha birinchi qo'yadi. San Sizdan qo'ymaysan. mendan San betga bu yerda ketaolmaysiz. yashamaysan. Bu Mana дом da mana дом da yashamaysan. yashayman, aka, men mana. San narigi дом da, narigi дом ing oldiga qo'yasan. U Tushundingmi? дом ni yonida парковка yo'q. Ha, парковка ng bo'lmasa, ana ularga ayt, joyini bo'shatsin bo'lmasa. Ha, bo'ldi. Ha, narigilarga ayt bo'lmasa, o'zing дом ingda yashaydiganlarga joyini O'sha bo'shatsin joyni. bo'lmasa, sanga парковка qilib bersin. Mashinani qo'yib olgan, bet ko'cha.